Yuzinglarga lifting effekt berib, kamida 5 yoshga yoshartiradigan, yuzinglarni yaltiratib qo'yadigan top produktlarni hozir man sizlarga обзор qilib beraman. Birinchi tavsiya qiladigan produktim Anua brendidan xuddi shu serum bilan krem, состав ida PDRN плюs гиалуронка si bor, yuzinglarni chuqur namlantiradi, ajinlarni yoyishga yordam beradi, yuzinglarga yaltiragan свежий effekt beradi. Ikkinchi tavsiya qiladigan produktim VT Cosmeticsdan shu tonerni ishlatsanglar, ikkinchi kunni o'zida yuzinglardagi ajinlar ketib, yuzinglar yosharishni boshlaydi, yuzinglarga glow, ya'ni yaltiragan koreys qizlarini yuzidagi effekt beradi. Eng zo'ri, qizlar, Numbuzindan shu tonerni ishlatib ko'ringlar. Buni состав ida NAD plus PDRN bo'lgani hisobiga yuzinglarni yoshartiradi, namlantiradi, jonlantiradi, yuzinglarga tabiiy yaltiragan glow effekt beradi, lifting ham qilib beradi. Eng zo'r lifting qiluvchi tonerlardan bittasi hisoblanadi. Qizlar, bundan ham foydali ma'lumotlarni faqat mani profilimdan topsanglar bo'ladi. O'shaning uchun menga подписка bo'lib qo'yishni unutmanglar.